Qo'ni Mehnat Bahor, Qiziltepa va Karmana tumanlarida yashovchi kam ta'minlangan oilalarning xonadonlarini ta'mirlash maqsadida ushbu manzillarga otlangan yoshlar ittifoqi faollari zudlik bilan ishga kirishdilar. Birin-ketin qurilish materiallari keltirildi. Yoshlar ittifoqining 50 nafar ko'ngillilaridan iborat bunyodkor yoshlar otryadi yigitlari ishni taqsimot qilib, yumushlarni ado etishga kirishdilar. 50 million so'mdan ortiq mablag' evaziga 5 ta xonadonning ichki va tashqi qismlari ta'mirlanib, tomi shiferlandi. Uylarning mana bunday ko'rkam qiyofa kasb etishi uchun atiga 2-3 kun ketdi xolos. Uyimizni shifer yog'ida shipir berdilar bizaga, bolor, reka, hammasini, darvozalarimizni kraska qilib, kattakon rahmat, yordam qilishi yoshlar ittifoqiga ham kattakon rahmat. Kuch va shijoatga to'la. Bunyodkor yoshlar otryadi bunyodkorlarning bunday izgu tashabbuslariga chindan ham tasannolar aytgim keladi. Yomg'irda tomidan suv o'tib, qiyinchilik bilan tunni tonga ulagan xonadon egalarining o'sha istiroblari endi ortda qoldi. Kimlar uchun oddiy tuyulgan bu ishlar ortida qancha-qancha insonlarning shodligi va xursandchiligi borligini bir tasavvur qilib ko'ring-a.